Navqiron yoshdasan, ey so'lim maskan. Bir paytlar cho'l bo'lgan Zafarobodim. Ming yillar bag'rida yovshanlar o'sgan. Bugun esa ko'rkam chaman obodim. Otalar izidan gul chechak undi. Shahar va qishloqlar etildi bunyod. Daydi shamollarning nafasi tindi. Bag'ringda qaynaydi tunu kun hayot. Ahli el dilida mehnatga rag'bat. Momolar tilida istiqlol har kun. Bu yurtning o'g'loni alpomish kelbat. Qizlari barchindek oqila durkun. Vatan istiqbolin o'ylab yashaymiz. Har bir yutug'imiz elimga tortiq. Iqbolingni ko'rib quvnab yashaymiz. Zafarobod bizga jondan ham ortiq. Oh,
Mana bugün Navroz olam bayramı, yangilanish kuni. Hammaga Navroz bayramı baxt omad olib keltirsin. Bu Navroz bayramı yangilanish hamal oyi deydi. Ekin tikinlar ekiladi, dehqonchiligimizga baraka bersin. Va shu yangi bayram hammaga Navroz bayramı muborak bo'lsin. Hammani ishlariga omad. Assalomu alaykum, hurmatli aziz bayram qatnashchilari. Mana bugun biz ota-ona bobomizdan qolgan udum ananamiz Navroz bayrami yilboshi bilan qatnashib mana bugun shuni tantana bilan o'tkazayotgan ekanmiz. Bu bilan birgalikda mana tumanimizning tashkil bo'lganligining 50 yilligi munosabati bilan bütün mana shu tumanimiz nuroniylari nomidan, oqsoqollar nomidan men bugungi bayram bilan sizlarni chin qalbimdan muborakbod etaman. Oilalaringa tinchlik, sog'lik, salomatlik tilayman. Hamma vaqti tumanimizda bayram bo'lsin, xalqimizga bayram bo'lsin. Mana shu yaxshilik kunlar ko'p bo'lsin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Shu bilan birgalikda mana tumanimiz 1973 yili aprel oyida tashkil bo'lgan. Mana shu tashkil bo'lgandan beri mana tumanimizda bu yil mana shu bugunga qadar 73 yil aprel oyidan mana shu bugunga qadar tumanimizda tumanimiz rahbari bo'lgan 15 ta rahbar o'tgan. Shulardan mana Alloh rahmat qilgan qilganlardan 7 kishi bugun qatorimizda yo'q. Birinchi tumanimizni tashkil qilgan Mazim Nishonovich, Muhim Hasanovich, Nurmuhammad Shermatovich, Abdohashim Aliqulovich, Olimjon Mamatqulov va boshqalar mana shu bugungi kunlarga yetib kelmadi. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor deydi. Mana shu yetib kelganimizni, mana shu shadiyonamizni yana bir bor mana shu bugungi quvonchli kunlaring bilan, bayram bilan chin qalbdan tabriklayman. Rahmat sizlarga. Assalomu alaykum, hurmatli aziz Zafarobod xalqi. Men sizlarni butun Zafarobod nomidan, o'zim nomidan shu Navroz bayrami bilan tabriklayman. Hurmatli aziz mehmonlar, mana tumanimizning bu yil 50 yilligi munosabati bilan nishonlanayapti. Shu 50 yil bayram bilan butun Zafarobod xalqini tabriklayman. Assalomu alaykum, hurmatli Zafarobodliklar. Mana bugun Navroz bayrami bilan Navroz bayrami nishonlanayapti Zafarobod tumanida. Men avvalambor mana Cho'li Guliston mahallasidan 12-chi maktab nomidan, mahalla nomidan, mahalla ahli nomidan Zafarobodliklarni ham barchasini Navroz bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mana hurmatli o'rtoqlar, mana bugungi shu yig'ilishimizni o'tirishimiz sababi mana bugun rayonimizning 50 yilligi, bahor bayrami, yana udum ota-onalarimizdan qon Navroz bayramimiz. Mana shundan 3 ta bayram qo'shiloq bayram munosabati bilan shu yerda mana shu o'tiribmiz hammamiz. Mana bugun Zafarobod tumanining 50 yilligi munosabati bilan hammamiz mana shu yerda Navroz bayramini o'tkazyapmiz. 1973 yilda tashkil topgan bu yerda qancha xalqimiz katta rahbarlar o'tgan mana shu yerda asosiy tashkil etilgan shu cho'limizni tashkil etgan eng birinchi hokimlardan Manzur Nishonov hisoblanadi. Mana o'shandan beri mana bu yerlarda biz shu yerda Nurafshon shaharcha fuqarolar yig'ini, Hamid Olimjon suyu fermerlari o'tiribmiz. Mana shular har yili shu paxta g'alla rejalarini yaxshi bajarib, muddatdan oldin bajarib kelyapti. Barcha yurtdoshlarimizni mana yaqinlashib kelayotgan Navroz bayrami bilan tabriklayman. Qolaversa bugun Jizzax viloyati Zafarobod tumanida Zafarobod tumanimizni 50 yillik tashkil topganiga 50 yil bo'ldi. Shu munosabat bilan ham Navroz bayrami bu bayram yurtimizga, elimizga, xalqimizga yangi quvonchlar, baxtlar olib kelsin. Mana shunaqa bayramlarimiz ko'p bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Assalomu alaykum aziz Zafarobodliklar. Bugungi shunday quvonchli kun ayyomi bilan, Navroz ayyomi bilan
barchangizni va tumanimizning 50 yilligi shodiyonasi bilan barchani tabriklayman. Hammaga yaxshi omadlar tilayman. Dehqonlarimning ishlariga qut baraka tilayman. Sog'lik va sog' bo'laylik. Kelasi Navruzlargacha sog' omon bo'laylik aziz xalqim, aziz Zafarobodliklarim. Assalomu alaykum Zafarobodliklar. Yorqin jamoa xo'jaligi a'zolari, aziz xalqimiz, o'quvchilarimiz, ustozlarimiz. Mana bugun juda ulug' ayyom, Zafarobodda katta tantana qo'shaloq bayram, Navroz ayyomi bilan birgalikda Zafarobodning tashkil etilganligini 50 yilligi munosabati ekan. Shu munosabat bilan barcha xalqimizni, yorqinliklarni, Zafarobodliklar hammalaringizni, Jizzaxliklar, umuman xalqimiz hammalaringizga Navroz muborak, Zafarobodliklar 50 yillik yubileyingiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Mana bugun ajoyib tumanimizning 50 yilligi yubileyi. Qolaversa mana Navroz ayyomi. Ana shu fursatdan foydalanib sizlarni, mana shu yoshlarni, mana shu bayram bilan hammalaringizni qutlaymiz. Oilangizga tinchlik, totuvlik, Alloh taolo yaratgan ekandan so'raymiz. Dehqonchilikka, chorvachilikka, kasbkorlarga baraka bersin. Hammaning uyida mana shunday to'kin dasturxon, yaxshi kunlar ko'p bo'laversin. Mana shu ayyom bilan hammalaringizni yana bir bor tabriklaymiz. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli Zafarobod xalqi, Zafarobod tumanining barcha katta kichik yosh ziyolilari. Bugun mana Zafarobod tumanimizda Navruz bayrami munosabati bilan yana Zafarobod tumanimizning 50 yillik munosabati bayrami bilan tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Doimo omonlikda, yaxshi kunda, eson-omon bag'ir butunlikda doim yerning har xizmatini ko'rishaylik. Qadrli tadbirimiz ishtirokchilari. Avvalambor siz azizlarni qo'shaloq shodiyona sharqona yangi yil Navruz bayrami hamda Zafarobod tuman tashkil topganligining 50 yilligi bilan chin qalbimdan samimiy tabriklab yuksak hurmat va ehtiromni eng ezgu tilaklarimni izhor etaman. Bayram tadbirimizning aziz mehmonlari. Bugun bahor ayyomida qo'shaloq bayram sifatida Zafarobod tumanining 50 yilligini nishonlayotgan ekanmiz. Jizzax viloyatidagi kenja tumanlardan biri hisoblanadi. Zafarobod tumanining o'tmish tarixiga qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Zafarobod tumanining cho'li sahrolarini obod qilish uchun mamlakatimizning turli hududlaridan cho'lquvarlar ko'chib kelib tap-tadir yerlarda yangi posyolkalar paydo bo'la boshladi. Ta'lim va madaniyat maskanlari qad rostladi. O'zbekiston tarixidagi bu cho'lquvarlik harakatiga adoqli davlat va jamoat arbobi Sharof Rashidov rahbarlik qilgan ekan. Odamlarning safro ichida ham yaxshi hayot kechirishlari uchun bor imkoniyat va sharoitlarni yaratib berishga harakat qildi. Bu sa'y harakatlar natijasida 1973 yil cho'l ichida dastlab Sirdaryo viloyati tarkibidagi Oktyabr rayoni sifatida tashkil etilgan hamda istiqlolga erishilgandan so'ng 1992 yilda Zafarobod nomi berilgan bo'lsa-da aslida rayondagi bir qancha xo'jaliklar tarixi ancha ilgaridan boshlangan. Jumladan Temiryazov nomidagi davlat xo'jaligi 1943 yil. Ofon Boboyev nomli davlat xo'jaligi 1968 yil. Uch qahramon Sobir Rahimov, Hamid Olimjon nomli xo'jaliklar 1970-1971 yillarda tashkil etilgan. O'sha paytlardagi og'ir sharoitlarda rayonning tashkiliy jarayonlarida mehnat qilgan jasorati oldidan har qancha ta'zim qilsak, ularning nomlarini e'zozlasak shunchalik oz.
kadırlı tümanımız hıdayıları. Bugün sizlerin nurlu çekrengizi görüp, şunu Allah'ın da takipte tutuş yoyuz ki, güzel bahar fasını taşkil etirgen tümanımızın bugünkü günge kadar, yani 50 yıl boyunda siz aziz hıdayılarının tümanımız rivoji uchun sadoqat bilan xizmat qilganingiz natijasida Zafarobodni nafaqat viloyat miqyosida balki respublika darajasida ham o'z o'rniga ega hudud sifatida yutuqlarga erishib bormoqda. Bugun Qarshiboyev, Salohiddin Nazarov, Sobir Qarsattorovlar kabi insonlar Zafarobod tumani tarixida o'zlarining munosib o'rinlariga egadirlar. Shuningdek, tumanning shonli tarixi Şu maskende yaşap yerine kurduken, minglab insanlar tamamen yaratılırken, bugünkü kuvançlı devlerde, tümende basın ve bozuklarda, taşkilat, muhassa, hocalik rahatlıkları vazifelerde samarali işleken, bütün bilim tecrübelerini tümendin yükselişe bahşetken, Markum Kaynar Uymuralı, Cuman Turdiyev, Berkinbay Avalbay, Turduboy Umurzakım, Kahraman Sildiyev, Halboy Turdiyev, Bekbolat Novlarning fidoi insonlar xalqimizning hurmat e'tiborida sazovor bo'lgan. Hurmatli do'stlar, qadimiy va go'zal bayramimiz Navruz olam bilan barchangizni yana bir bor qalbimdan tabriklayman. Zafarobod tumanining 50 yillik yubileyi sizga ham chin qalbimizdan muborak bo'lsin deb qolamiz. Bugun qarsanglar atrofchani qo'yasizlar. Otlar tiyog'ida ezilmas maysa, maysa quvonarmish, otlar ko'paysa, maysadek muloyim quvonar elim, elni el qilguvchi zotlar ko'paysa. Ustozimizga sharaflar bo'lsin deb qolamiz. Yana bir Demak, yana choponlari bor, qabul qilarlar. Ko'chkunov Turg'un Toji bobo, marhamat. Azimasgina sovg'alarimiz bor, qabul qilib olasiz. Bugün yıl bayramına koşalım toydan tandırımızda. Tebrikler kalemiz. Karsiyeler kadar hocam başlıyor. Tumanımızın fıdayı fahri, aziz insanları. Tebrikleyimiz. Salama bulayım. Tebrikler kalemiz. Defkondoy Erkez Salim'i. Merhamet. Ustoz, bu insonlar bilasiz borishi Zafarobod tumanida yuqorida tuman bosh hokimi ta'kidlab o'tganlardek respublikamizda viloyatimizda o'z o'rniga obro'siga mana shunday yutuqlarga ega bo'lishda bu insonlarni mehnati cheksiz.
mahallengden bu mahallenge, mahallengden bu mahallenge, yollar bor mikin, yollar bor mikin. Yüreğimni gam basıttı, yüreğimni gam basıttı, davası bor mikin, davası bor mikin. Mahallengden bu mahallenge, mahallengden bu mahallenge, yollar bor mikin, yollar bor mikin. Yüreğimni gam basıttı, yüreğimni gam basıttı, davası bor mikin, davası bor mikin. Ah davası bor mikin, vah davası bor mikin, ah davası bor mikin, vah davası bor mikin. Badam qavoq yupqa tamoq, dodimga yetsang-chi, dodimga yetsang-chi.